Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, ota-onalar. Murod akademiyasi Oltinsoy Agro yosh iqtidor egalari 2-qism 21-mavzu. Xudo xolasa bugun 21-mavzu tugasa, 2-qism tugaydi. Keyingi darsdan agar to'liq tugatib olsak bugun, ulgura olsak, keyingi darsdan 3-qismga o'tamiz. Boshda hamma diqqatmon doskaga qarab turadi. Foiz. Foiz ne belgilanadi? Ruchkani qo'y. Yozma. Aytganini qilishga ruchkani qo'y deydimi, ruchkani qo'y. Yoz deydimi, yoz. Ko'chirma deydimi, ko'chirma. Hamma narsa o'zining vaqti bor. Foiz bunday tushuncha. Masalan, biz biror bir to'plamga qaraydigan bo'lsak, misol uchun o'quvchilar to'plami bo'lishi mumkin yoki biror bir jismga qaraydigan bo'lsak, nima nazarda tutilayotgan bo'lsa, o'sha narsa agar bu to'liq bo'ladigan bo'lsa, 100% deb qabul qilinadi. Masalan, maktablarda bizda shunday edi, yo'qlamachi kelar tiqiladi. Bugun kim yo'q deydi. Hamma kelgan bo'lsa biz 100% deydi, bilasizlarmi? Bu 100% degan to'liq hamma bor degan. Misol uchun mana marker mana bir butunligicha to'liq hamma elementlari o'zida ichida bor. Bu 100% deb bo'ladi. Qopqa yo'qolgan bo'lsa bu nechta foiz kamayib ketdi endi. Misol uchun 80% qoldimi? Yana bir narsa tushib qolgan bo'lsa, yana foizlar kamayib ketaveradi. Tushunyapsizmi? Ya'ni biz biror bir jismga qaraganimizda o'sha jism to'liqligicha 100% deb qabul qilinadi. Ruchkani qo'y. O'sha jism 100% deb qabul qilinadi. Endi xo'p 1% uning 100dan 1 bo'lagi. To'g'rimi? Ya'ni mana uni 100% deganimizda bu 100 ta bo'lak deb qabul qilamiz. O'shaning 1% 100dan 1 degan. Xo'p 3% degani 100dan 3 degan. Endi 15% degani 100dan 15 degani. Sizlarga kasrni qisqartirishni tushuntirdimmi? Kasrni qisqartirish degani kasrning surat va mahrajini aynan bir xil songa bo'lish degan. Kasrning surat va mahrajini hozir 5 ga bo'lib 20 dan 3 desak ham bo'ladi. Demak, 15% degani 100 dan 15 degani, 100 dan 15 degani 20 dan 3 degani. Tushunarli? Mana buning o'zi ham foiz ekan. Endi misollarga o'taylik, qolgan narsalarni misol o'zida tushuntiramiz. Birinchisi 15% ishladimi, ikkinchisi 25% ni kasr qiling deyapti. Qismlarda foydalaning deyapti. Qismlarda foydalaning degan kasr qiling deyapti. 100 dan 25. Xohlasalar uni qisqartirib qo'yishimiz mumkin. Surat bilan mahraj nechiga bo'lamiz? 25 ga bo'laverak birdanga. Mahraj 4, surat. Demak, 25% degan 100 dan 25 degani 25% degani 4 dan 1 degan ekan. Mana javob ko'proq keladi. Qisqargan holat keladi. Mana aytyapman-ku. Bu kelishi ham, bu kelishi ham mumkin. Keyingi 45% ni qismlarda foydalaning degani bu 100 dan 45 degani. Bu 100 bo'lagidan 45 bo'lagi 45% bo'ladi-da. Endi 5 ga bo'ladigan bo'lsa bu 20 dan 9 degan. Tushundikmi? Keyingisi 4-inchisi ham xuddi shunday. 32% degani bu mavzu oson deganim nima asosan? Faqat hisob-kitob bilan chiqadigan narsa. Fikrlab, o'ylab topiladigan narsa emas. Hisob-kitob qilinadi. 32% degani 100 dan 32 degani surat bilan mahraj 4 ga bo'ladigan bo'lsam 25 dan 8 degan. Tushundingmi? Boshqa songa bo'lmaydigan nima qilaylik? 8 ga bo'laymi? Bo'lmaydi, 7 ga bo'laymi? Bo'lmaydi. Keyingisi 5-savol. Ana endi mashqlarda sonni berilgan foizini toping. Endi sonni beradi-da, masalan bizga 100 ni beryapti. 100 ning deyapti. 37% ni toping deyapti. Hozir javob tursang, aqllilik qilmay tur. Savol bersam javob berishga, savol bermasam gapirmay turishga. Nimaga? Hozir men tushuntiryapman-ku. Men ma'lumotlar aytib ketyapman. Shu ma'lumotlarni misol uchun 5 ta bola biladi, men ham bilaman. Qo'shsak hammamiz 6 ta bo'lamizmi? 6 tamizdan birdaniga gapirsak bolalarga qarab. Ular bizni tushuna olmay qoladi. Shuning uchun sizlar sabr qilib turasizlar. Sizlarga qarab savol bersam javob beringlar. Unda demak sizlardan so'rayotgan bo'laman. Qani shuni kim bilar ekan? Sizlardan so'ramam, demak jim bo'lib kuzatib turish kerak. 100 ning 37%, ya'ni sonning foizini topishni ko'ramiz hozir. 100 ning 37% degani 100 ning 100 dan 37 qismi degani. Chunki 37% degan 100 dan 37 qism deganimi? 100 ning 100 dan 37 qismini topish onlar oldingi darsda o'rgatildimi? Bu sonning qismini topishga tushadi.
Sonning foizini topayotganda o'sha foizni qismga aylantirib olasizlar. 37% degani 100 dan 37 qism degani. Sonning qismini topa olamizmi? Nima qilamiz endi aytinglarchi? 100 ga bo'lib 37 ga ko'paytiramiz. 100 ga bo'lib 37 ko'paysam 37 bo'ladi. Tushundingmi? Keyingisi. 6-inchisi. 1500 ning 50% degani 50% ning o'zi degani 100 dan 50 qismi degani. Buni qisqartirib 2 dan 1 qism deslangan bo'ladi. 1500 ning 50% ni top degani 1500 ning 2 dan 1 qismini top degani. Biz buni o'tganda o'rganganmizmi mana bu narsani? 1500 ning 2 dan 1 qismini topish 2 ga bo'lib 1 ga ko'paytiraman 750. Demak 1500 ning 50% 750 ekan. Chunki 50% degani 100 dan 50 degani, 100 dan 50 degani 2 dan 1 degani. Demak biz foizini emasda qismini topib, o'sha qism o'zi aslida foiz bo'ladi. Tushundikmi? Yana ko'ramiz mana. 8-inchisi. 800 ning 40% ni topishimiz kerak. 40% degani 100 dan 40 qismi deganimi? Buni qisqartirib qo'ysalaring, 20 ga bo'lsalaring 5 dan 2 qismi deganimi? 800 ning 5 dan 2 qismini topa olasizlarmi? Necha bo'ladi? 800 ni 5 ga bo'lib o'tganda ko'rsatilgan birinchi formula edi. Sonning qismini topish degan formula. 2 ga ko'paytiraman. Bir foizni topib ko'paytiradi deganmi? Biz nima qilyapmiz? 800 ga bo'lib 40 ga ko'paytiryapmiz. Endi nimaga qisqartirishga o'tyapman? Gohida shunga bo'linmay qoladi-da. Mana bunga. Masalan, mana qaranglar. 25 ning 40%. Maktabda 25 ni 100 ga bo'lib 40 ga ko'paytir deganman, hozir bo'linmay qoladi. 25 ni 40 ga ko'paytir. Unda qilsam bo'ladi, unda qilsam bo'ladi. Avval ko'paytirib keyin bo'lsam bo'ladi. U ham to'g'ri. Har xil yo'llar bor. Ayrimlar 1% ni topib o'rgattiradi, masalan, 1% ni topib oladi. 8 ning 40% ni topish uchun 1% topish uchun 8 ni 40 ga bo'lib olasizda 1% kelib chiqadi. Sendan 40% so'ragan uchun yo 800 ni 100 ga bo'lib olasan 1% kelib chiqadi. Keyin 40% so'ragancha 40 ga ko'paytirib qo'yasan. Chunki mana bu yerda 800 100% bo'lib turibdi-da. Uni yo'llari juda ham ko'p. 10-inchisi 300 ning 70%. Keyin nargi usulda ko'rsataman. Hozir mana bu yerda 300 soni bor-ku, 100% deb qabul qilinyapti. Shuning 1% ni topalamizmi? Necha? 1% 3, 70% kerak bo'lsa, 70 ni 3 ga ko'paytiraman. 210. Kimlargadir bo'sib qoladi. Lekin gohida bo'sa ish bermay qoladi, bunda ketish kerak. Bunisi ish bermasa bunda. O'zingga qulayda ishlatib ketavering. Bu ham to'g'ri. 1% topib olasan, keyin necha foiz so'ragan o'shani ko'paytirib qo'yasan. Ana endi 11 da foizini toping demayapti. 11 da. Endi foizini berib o'zini so'rayapti. Qaranglar. Shoshmay tur. 10% 30 mi? 1% ni topa olasizlarmi? 1% 3. Bizdan sonning o'zini so'rayaptigan, son u boshida 100% bo'lgan. Son 300 bo'ladi. Uni 100% ni topib qo'yish kerak. Ha? Tushundingmi? 1% 3 bo'lyapti. Sonning o'zi 300 bo'ladi. Chunki sonning o'zi 100% deb qabul qilingan bo'ladi. Tushunarlimi? Masalan, telefon deyilyaptimi? Bu telefon 100% nazarda tutilyapti. O'rtasiga bo'ltirsang 50% bo'ladi. Keyingisi 13 ta ishlanglarchi? 13 ta. Daftarlarga yozinglar 13 ta. Baqir-chaqir qilmasdan. 45% 90 ga teng bo'lsa, soni o'zi necha deyapti? 45% 90 ga teng bo'lgan son toping deyapti. Mehmon yigitdan so'raymiz. Necha bo'ladi? Toshkentdan qayerdansan? Toshkent ham katta-chi. Ha, bo'pti. 90 metr.
Qoida, avval 1% topib olasizlar. Sonni o'zini so'raganmiz, 100% ni topib qo'yasizlar. Nimasi qiyin? Buni 1,5 sekundda ishlasa bo'ladigan savol. Hali ham o'ylanib o'tiribsiz. Siz narsalarni Hali ishlaydigan misolda o'zi. Bo'ldimi? Mayli, o'tir. 45% 90 bo'lsa 1% nechi? 2. Bizdan sonni so'rayapmiz, son 100% qabul qilingan 200 bo'ladi. Tushundilaringmi? Yaxshi qo'ldan tushundi. Bo'ldi, bu yoq ketdi, endi keyingisi 17 dan boshlab. Masalan, mana bu narsalarga endi tushmay qoladi, boyaga. 4 dan 1 ni nechadir foiz qil deyapti. Qaranglar. Men foiz qilishim uchun avval, masalan, 4 dan 1 ni 100 dan nechidir deb olishim kerakda, o'sha nech chiqsa o'shancha foiz deb qo'yaman keyin. Misol uchun 100 dan A chiqadigan bo'lsa, men buni A foiz deb qo'yaman. Hozir jim bo'lib tursan, qoidasini tushuntirib olaylik avval. Kasrda avval mahrajini 100 qilib olishimiz kerak. 100 dan nech chiqqan bo'lsa shuncha foiz deyman. Masalan, 100 dan 81 degani 81% degani. Xo'p, 100 dan 47 degani 47% degani. Ya'ni mahraj 100 qilib suratim nechigadir olib kelishim kerak. O'sha 47% bilan. 100 dan 47%, 100 dan 93%, 100 dan 8%. Mahrajini 100 qilib olamiz. Keyin surati necha bo'lsa o'shancha foiz deb qo'yamiz. Tushunarli? Bu kasrdan foizga o'tkazishning yo'li. Keyingilari, masalan, 18 ni ko'rsataylik. 5 dan 2 deyapti, foiz qil deyapti. Avval biz buni mahrajini 100 qilib olaylik. Buni mahrajini 100 qilish uchun demak, mahraji 20 ga ko'paytirilyaptimi? Surat ham 20 ga ko'paytiriladi. Buni o'rgatganmiz 40. Ya'ni 5 dan 2 degani 100 dan 40 deganim, 100 dan 40 degani 40% degan. Tushundimi hamma? 20 ishlaysizlar? Yo'q, buni tushundilaringmi? 20 bilan 20 ni ishlanglarchi? 20 ni ham, 20 ni ham. Qismdan foizga, foizdan qismga o'tishni billaringmi? Mana bu foizdan qismga o'tish deyiladi. Mana. Bu esa qismdan foizga o'tish deyiladi. Sabr qilamiz, qolganlarini kutamiz. Xudo xolasa bugun tugatsak yaxshi ish bo'lardi. Keyingidan yangi kitob ko'tardik. Ha, keyingidan oylik kesda. Ondan keyingidan kitob ko'tardik. hamma bordan ajrashib kitobni orqasidagi kesini aytaman o'zim qaysini tuzishni. kitobni orqasidagilar O'tishmay qolishgan bular. Bo'ldimi? 20 savol. Bir minut ko'pda bu misolga. Bo'ldimi? 25 dan 17 ni 100 dan necha deyman? 68 deyman. Tushundilaringmi? Mahraj 4 ga ko'paygan, surat ham 4 ga ko'paygan. 100 dan 68 degani 68% degan. Tushundiga? Keyingisi 50 dan 47 degani 100 dan 94 degani, bu degani 94% degan. Kimda? Yaxshi. Tushundilaringmi? Endi keyingisi, endi sizlar qaranglar. Foizdan qismga o'tishni billaringmi? Mana bu yerda o'rgatildi, qaranglar. Foiz, kasr, qism. Endi hozir mana bu yerda qismdan foizga o'tishni ham billaringmi? Mana. Bo'ldi, ikkalasi o'rgangan bo'lsanglar, demak qiynalmaysizlar endi. Endi kasrlarni ishlab ketaverasizlar. Oddiy kasrda ishlashni bilgan bo'lib, demak bemalol foiz ham ishlab keta oladi endi. Ya'ni kasrlarga doir masalalar o'rgatdik uni oldingi darslarda. Endi foiz kelib qolsa kasr o'tkazib ishlab ketaverasiz. Masalan, 23.
Necha foizi bo'yalgan deyapti. Avval foiz emas sen qismini topib ol. Qismini. O'zi nechta bo'lak bu? 25 ta emasmi jami? Ha, 20 ta ekan, 20 ta. 20 dan 10 mi? Bu 100 dan necha degan? 50. Bu degan 50% degan. 24 nechtanglarchi? Noto'g'ri. Yaxshi. 4 dan 3 deganimi? Mana uning 4 bo'lakda 3 bo'lagi bo'yalganmi? 4 dan 3. Bu 100 dan necha degani? 75. 100 dan 75 degan 73% degan. Tushundikmi? Yaxshi. Yigirma beshinchi savol. Yo'q. 25 dan boshlab masalalar boshlanadi. Shu yergacha chiroyli qilib ko'chirib olasizda, o'chirib keyin masalalarga o'tamiz. Videoni yoqdim o'quvchilar. Endi davom etamiz. Endi masalalarni ko'ramiz. 25. Hozir oson bo'lsa, ozak ko'ramiz. Maktabda 400 ta o'quvchi o'qiydi. Agar o'quvchilarning 40% qizlar bo'lsa, ularning nechta ekanini toping. Demak, 400 dan 40% ni topishimiz kerakmi? 400 ni 100 ga bo'laman, 1% kelib chiqadi. 1% 4, 40% 160. Gohidan ne deydi? Maktabda 400 ta o'quvchi o'qiydi. Ularning 40% qizlar, o'g'il bolalar nechta deydi? 40% qizlar bo'lsa, nechta foiz o'g'il bolalar bo'ladi? 60%. 400 dan 60% ni topib qo'yasiz. Osona. Keyingisi. Diyora matematika fanidan bir hafta davomida bajarilgan 200 ta testning 80% ga to'g'ri javob berdi. Diyora nechta testga noto'g'ri javob bergan? Qarang, bunisini emas, keyingisini so'rayapti. 80% ga to'g'ri javob bergan bo'lsa, nechta foiz noto'g'ri bo'ladi? 20%. 200 dan 20% ni topishni bilamizmi? 200 100 ga bo'laman, 1% kelib chiqadi. 1% necha? 2. 1% 2 bo'lsa, 20% 40. Demak, 40 ta savolga noto'g'ri javob bergan. 160 tasi to'g'ri javob bergan. Keyingisi 27-masala. Maktabda 600 ta bola o'qiydi. Jim bo'linglar bolalar. Sizlar ovozlang, mana u yozaveryapti, xalaqit berib qoladi. Maktabda 600 ta bola o'qiydi. O'quvchilarning 20% 5. Shuni yozing. Sal uzunlashdi. Maktabda mana 600 ta bola. 20% 5. 5 oladiganlar 20% deyapti. Demak, 4 baho oladiganlari 72% deyapti. Qolganlar uchun endi sizlarga savol, necha foiz 3 bahoga? Jami 100% bo'lishi uchun 8% bo'ladi. 8% 3 bahoga. Maktabda nechta o'quvchi 3 bahoga? 600 ning 8%. 1% 6 mi? 8%? 8. Tushundingmi? Keyingisi. 28. Olma quritilganda og'irligining 60% ni yo'qotadi. Olma quritilganda degan masalan, olmalarni o'zi bu yerga quyoshga joyib qo'ysalaring, uning suvi chiqib ketadi-ku, suv bug'lanib. Faqat mana turshak bo'lib qoladi. Bilasizlarmi? Mana uzumni joyib qo'ysa mayiz bo'lib qoladi. Xuddi shunday narsa. Demak, olmaning 60% yo'qoladi degan 60% suv bug'lanib chiqib ketadi suv. 40% qoladi. 600 kilogramm olmani qurtsak, necha kilogramm olma qoladi deyapti. 600 dan 40% necha? 240. Yaxshi, keyingisi. Ishchining maoshi 3500 ming. Agar ishchining maoshi 30% ga ortsa, uning maoshi necha so'm bo'ladi? Yaxshi, qaranglar. Buni ko'rsatamiz. 29. 3 million 500 ming. Bu juda katta pul emas. 3,5 million. 30% ga ortsa deyapti. Avval men 30% ni topib olishim kerak. 3 million 500 mingning 30% ni topaman, to'g'rimi? 100 ga bo'lsam 2 dan 0 ketadimi? Mana 1% bo'ladimi endi? 1% 35 ming. 30 ga ko'paytiraman, 35 mingga. 30 ga ko'paytiraman. 1 million 50 ming bo'ladimi? To'g'ri yozimmi? 1 million 50 ming. 3,5 millionga 1 million 50 ming qo'shiladi. 4 million 550 ming. Endi ishchining maoshi 4 million 550 ming bo'ldi. Gohida kamaydi deydi. Masalan, ishchining maoshi 3 million 500 ming edi, u 20% ga kamaydi deydi. 20% ni topib aytib qo'yamiz. Keyingi savol.
31 masala. Do'konga 500 kilogramm kartoshka keltirildi. Dushanba kuni hamma kartoshkaning 40%, seshanba kuni esa qolgan kartoshkaning 10% sotildi. Do'konda necha kilogramm kartoshka qolgan? Necha foiz kartoshka qolgan bo'ladi? Noto'g'ri. Mana shu noto'g'ri bo'ladi. 50% bo'lmaydi. Ha, tushuntiraman, qaranglar. Do'konga 500 kilogramm, mana do'kon. 500 kilogramm kartoshka keltirildi. Dushanba kuni hamma kartoshkaning 40% sotildi. 40% bo'lsa, 500 ning 40% ni topishim kerakmi? 100 ga bo'laman 200 kilogramm sotildi deyapti. Endi qancha qoldi? Dushanba kuni 200 ketsa. Endi 300 qoldimi? Seshanba kuni esa qolgan kartoshkaning 10% deyapti. Boshidagining 10% emas. Agar men tushuntirib olayin, jim bo'lib turinglar. Agar boshidagi miqdordan 10% bo'ladigan 50 kilogramm sotilgan bo'ladi. Lekin qolgan kartoshkaning 10% deyapti. Seshanba kuni 30 kilogramm sotilgan. Mana shu joyga juda e'tiborli bo'linglar. Dastlabkining foizi bor, qolganining foizi bor. Bu qolgan kartoshkaning 10% sotildi deyapti. Qolgan kartoshka 300 qoldimi? O'shaning 10% ketgan. 10% 30 bo'ladimi? Endi yana qancha qoldi endi? 270 qoldi. Do'konda necha kilogramm kartoshka qoldi? 270. Agar gohidan deb beradi. Do'konda 500 kilogramm kartoshka keltirildi. Dushanba kuni 40% sotildi 200. Seshanba kuni dastlabkisining 10% sotildi deyapti. Dastlabkisi degan 500 ning 10% deyapti. 50 sotilgan bo'lardi unda. Keyin kelasini qo'shib 500 dan ayirardik. Bunda sotib bo'lganimizdan keyin qolganining 10% sotildi deyapti. Qolganining 10% mi, dastlabkisining 10% mi? Ya'ni kamayganiga nisbatan 10% mi yo boshidagiga nisbatan 10% mi? Shunga e'tiborli bo'lamiz. Tushunarli? Ikkalasida javob ikki xil chiqib qoladi. 32 ga qaraymiz. Yer maydonining 40% ga pomidor ekildi. Qanchadir maydonimiz bor edi, 40% ga pomidor ekdik. Agar ekilgan yer maydonining yuzi 120 metr kvadrat bo'lsa, umumiy yer maydoni toping. Bu degani 40% pomidor deydimi? 120 gektar pomidor deyapti. Bu degani 40% 120 gektar deyaptimi? Ofisha maydon topa olasizlar. 40% 120 gektar bo'ladigan bo'lsa, bizga ofisha maydonni so'rayapti. 1% 3 gektarmi? Jamini topsa, metr kvadratda berganmi? Ha, gektar emas ekan. Uzr, metr kvadratda bergan ekan. Jami 300 bo'ladi. Hamma tushundimi? Ya'ni foizini bersa o'zing topa olasiz. Masalan qaranglar. 5% 65 bo'lgan son nechi? 5% 65 bo'lgan son nechi? 1300. 5% 65 bo'lgan bo'lsa 1% ni topa olasizmi? 13. 1% 13 bo'lsa sonning o'zini so'rayapti. Sonning o'zi 1% bo'lmaydi-ku. Necha foiz bo'ladi o'zi? 100% bo'ladi. 1300. Xuddi shunday savol bergan. Ana endi 33. Sevinch kitobning 140 betini o'qidi. Hisoblab ko'rsa, u o'qigan betlar soni umumiy betlar sonining 35% ni tashkil etar ekan. Demak, 35% 140 bet deyaptimi? Sizlarga savol, 35% 140 bet bo'lsa, 1% nechi? 4. 35% 140 bo'lsa, 1% nechi bo'ladi? 4 bo'ladi-da. 140 ni 35 ga bo'lsak. Xurshid tushunyapsanmi? 1% 4. Kitobning o'zi nechi bo'ladi endi? 1% 4 bo'lgan. 400 bet. Gohidan ne deydi? Kitob so'ramaydi. Yana qancha o'qish kerak deb savol beradi. O'sha 400 dan 140 ta ayirib qo'yasizlar. Tushunarli? 34-savol. Tez tugab qoldi-ku. Nodir do'kondan kompyuter sotib olmoqchi. O kompyuter narxining 37% ni jamg'argan. Bu degani, kompyuterga yetadigan pulning 37% ni yig'ib bo'ldi. Agar Nodirning jamg'argan puli 333 dollar bo'lsa, kompyuter narxini toping. Qaranglar. 37% ni yig'di deyapti. O'sha 37% 333 dollar deyapti. 37% 333 dollar bo'lsa, 1% ni topa olamizmi? 1% nechi? 9. Bo'lsak 9 bo'ladimi? Ha, 1% 9 dollar ekan. Ofisha kompyuter narxi qancha? Yo, kompyuterdan zo'rdan olibdi-da. Yaxshi kompyuter olish kerak. Hozirgi ular misol uchun psixologlar yoki
O'shalar aytyapti, bolaga telefon olib bermaslikka, chunki telefon olib bersa u PUBG ga kiradi, boshqasiga kiradi. Bola kompyuter olib berish kerak dars qilish uchun. Darslarga ham kerak bo'ladi onlayn darslarda. Lekin u kompyuterga ham o'yin tortib olmaslik kerak-da. Ha. Sizlarga bolalarda qo'ldalar jayab narsa mumkin. Hamma narsadan yaxshi tomondan foydalanish kerak. Pichoqdan, oddiy pichoqdan. Ikki xil maqsadda foydalansa bo'ladi. Shirin ovqat tayyorlasang bo'ladi. Biror kishiga qanday jarohat yetkazib qo'yish mumkin, odam o'ldirib qo'yish mumkin. To'g'rimi? Men oddiy bitta pichoqni misol ko'rsatyapman. Telefon ham shunday narsa-da. Misol uchun yaxshi tomondan foydalansang juda zo'r manfaat olish mumkin. Onlayn darslar qatnashish mumkin. Ingliz tilidan biror bir inglizcha kanallar ko'rib, misol uchun inglizcha multfilmlar ko'rib, ingliz tilidan speakingni, gapirishni, eshitishni yaxshi rivojlantirish mumkin. Masalan, matematikadan qancha onlayn darslar bor. O'shalardan foydalansang va yaxshi tomondan foydalansang juda ko'p yaxshi tomoni bor. Lekin yomon tomoni-chi, PUBG olasan, o'ynaysan, ichga kirib ketasan, na dars qilasan, na boshqa narsa, bilim ham pasayib ketadi, fikrlash ham shu telefonga moslashib qolasan. Ha, bir bilan qarab kulyapsizlar. PUBGmi? Shunday endi yaxshi tomonidan foydalaning telefonning ham. Ketdik, chalg'imay keyingisi 35. Aziz yugurish marafonda ishtirok etdi. Azizdan oldin kelgan yuguruvchilarning umumiy soni yugurishda ishtirok etganlarning 25% ni tashkil etadi. Buni yozaylik. Xo'p, mana bu yerda start chizig'i bor. Start chizig'i. Mana bu yerda finish chizig'i bor. Finish chizig'i. Xo'p, birinchi o'p kelgan birinchi o'rin, ikkinchi o'p kelgan ikkinchi o'rin. Aziz 76-o'ringa keldi. Mana bu yerda bolalarning ichidan Aziz mana bu yerda turibdi. Qaranglar. Nima degani hozir? Azizdan oldin kelgan yuguruvchilarning umumiy soni yugurishda ishtirok etgan yuguruvchilar. Demak, mana aziz bo'ladigan bo'lsa, azizdan oldin kelganlar 25% ni tashkil qiladi. Aziz 76-chi bo'lib kelgan ekan. Savol tushunadimi? Aziz 76-chi bo'lib keldi. Demak, azizdan oldin necha kishi bor? 75 ta bola bormi? O'sha 75 ta bola jamining 25% tashkil qilar ekan. 1% necha? 3. Sekinroq. Jami nechta bola yugurgan? 300 ta bola. Tushundikmi? Odilbek, tushundingmi? Mana hammasi bu tomonga qarab yugurib ketyapti. Azizbek 76-o'ringa keldi deyapti. Azizbekdan oldin yugurganlar deyapti. Jamining 25% ni tashkil qiladi deyapti. Azizbek 76-chi bo'lib kelsa, Azizbekdan oldin necha kishi bo'lgan? 75 tami? O'sha 75 ta odam 25% tashkil qiladi deyapti jamini. Demak, 25% 75 bo'ladigan bo'lsa, 1% 3 mi? 1% 3 bo'ladigan bo'lsa, jami 300 ta. Tushundikmi? 36. Do'konga kelgan 400 kg kartoshkaning 50% birinchi kuni. Ikkinchi kuni qolgan kartoshkaning 40%. Mana bunga o'xshaydi ekan. 400. Birinchi kuni 50% sotilgan bo'lsa, 200 kg sotilganmi? Qancha qoldi? 200 qoldi. Qolganining 40% sotildi deyapti. Qolganining 40% 80 bo'ladi. Dastlabkisining 40% 320 bo'ladi. Yo'q, 160 bo'ladi. Lekin qolganining 40% deyapti bu. 80 bo'ladi. 2 kunda necha kilogram kartoshka sotilgan? Bizdan qolganini so'rang, sotilganini so'rang. 280. 37-masala. 37ni bir o'zingizdan ishlab ko'rmaysizlarmi? Qani kuchlaringni bilimlaringni bir sanab ko'rmaysizlarmi 37 ga? Kuchlaringni ko'rsatinglarchi 37-masalada. Buni masalani berilishi yozib oldik qisqartirib. Jami 2000 metr masofani ta'mirlash kerak. Ruchkalarni qo'yinglar. O'zbek tilida gapiryapman. Hozir boshqacha tillarda o'tamiz. Ingliz tilida, Leninka tilida va har xil tillarda o'tamiz. Shapaloq tillarda o'tamiz. O tillar shart emas, to'g'rimi? Oddiy o'zbek tili yaxshiroq. Jami 2000 metr yo'l ta'mirlash kerak. Birinchi haftada 30% ni ta'mirlagan. 2000 ning 30% ni topaman. 100 ga bo'lsam 20, 30 ga ko'paysam 600. Demak, birinchi haftada 600 metr ta'mirlangan. Ikkinchi haftada qolganining degan. Jamining demagan, qolganini. Demak, 2000 dan 600 ayirganimizda 1400 metr qoladimi? O'shaning 70% ni topishim kerak.
100 ga bo'lib 14 70 ga ko'paytiraman. 980. Demak, ikkinchi haftada 980 metr ta'mirlangan. 3-haftada 350 metr ta'mirlangan, 4-haftada qancha ta'mirlangan? Qancha qoldi deyapti. Uchalasini qo'shib bundan ayirib qo'yamiz. 70. Ayirsak 70 chiqadimi? 70. Men hisoblaganman, sizlarga sham qo'ydik. Kimlar 70 chiqqan? Tushundilaringmi? Qolganlarim tushundimi? Qayerda tushunarsiz bo'ldi? Tushunmagan bo'lsangiz hozir tushuntirib beraman. Ustoz, ana 600dan 70 foiz olmaydi. Yo'q. Bu ishlatilgan qolganining 70% deyapti. Qolgani 2000dan 600 ta'mirlanib bo'lgan bo'lsa 1400 qoladimi? O'sha qolganining 70% deyapti. Boshidagining emas. Endi 38 oson ekan, o'qib ko'rdim. Bunday savollar 2 marta o'rgatib 39. Biling, yetkazib berish xizmati turli xil taomlarni yetkazib berish faoliyati bilan shug'ullanadi. Bunda yetkazib berish narxi buyurtma narxi qilingan narxning 10% tashkil qiladi. Masalan, men 80 minglik narsa buyurtma qiladigan bo'lsam, demak, xizmat haqi 8 ming bo'ladi. Ya'ni 10% bo'ladi. Tushundingmi? Quyidagi jadvalda taomlarning narxlari ko'rsatilgan. Xo'p, agar nodir 1 kishilik qozon kabob, 1 kishilik qozon kabob qancha? Hisoblab olaylik, pulni 60 ming. 6 dona olib somsa. 6 somsa. 6tasi 60 ming bo'ladi 6tasi. To'g'rimi? 4 dona shashlik 60 ming. Donasiga keyingi kitobda ham. 4 dona shashlik buyurtma qilgan. Donasi 15 ming bo'lsa, 4 donasi 60 ming bo'ladimi? Tushunam. Avloddan ham donasi 10 ming bo'lsa, 6tasi 60 ming bo'ladi. Bu yetkazib berish narxi bilan birgalikda necha so'm to'lov amalga oshdi? Jami 180 ming bo'ladimi? Bu mahsulot narxi 180 ming bo'ldi. Ko'chirma dedim senga. Tushgan qo'y. Ko'chiryapsanmi? Kattasi qilmay desang, hozir boraman hozir. Men bu yerda masala tushuntiryapman, sen nima qilyapsan? Jami mahsulot narxi 180 ming bo'ladi, xizmat haqi qancha bo'ladi? 18 ming bo'ladi. Tushunmadim. Qaynatma sho'rva yo'q-ku bu yerda. O buyurtma qilmagan. Qaynatma sho'rvani. Sizlar mana uni qarab aytyapsizlarmi? U buyurtma qilmagan, qaynatma sho'rvani. Yozgan. Misol sen meni yopib kel, 20 ta meni yopib kel, 20 tasini ham yeymaysan-ku, o'zing xohlagan deysan, to'g'rimi? Shunday narsa bu. 180 ming pul bo'lgan ovqatlar. 18 ming xizmatga to'lagan, 198 ming. Tushundilaringmi? Demak, uyga vazifa. Ko'chiringlar. 21-mavzu. Sinf ishisi, uy ishisi, testi, hammasi 100%. Sen avval ko'chirib ol buni. Takrorlashimiz qayerga kelgan? Takrorlash qayerga kelgan? 7 ni beramizmi? 5 takrorlashimiz 5-mavzu. 5 test. Nima qilayin? Takrorlashdan 5, asosiy 21. Bu kitob tashlayvermanglar, tugatib bo'ldik degan tashlaysan degan emas. Hali buni 2-3 marta takrorlaymiz. Yana bir marta takrorlaymiz. 2 marta takrorlasa kerak. Olib kel, oylik test bo'lsa ham olib kel. Balki men oylik testdan keyin 1 soatda olib dars o'tgim kelib qoladi. Dars o'tishdan xohlab qolaman. Balki birga dars o'tarmiz sizlar bilan. Balki test tayyor bo'lmay qolib dars o'tarmiz. U aniq emas u. Lekin oylik test bo'ladi, xudo xolasa, bo'lmay qolsa dars o'tamiz. Reja bor shunaqa.